gelmek ister misin? Angelsiz başlar Özbekistan'da. Dostlar, bana 12 avtomobili. Avtomobili Toshkent viloyatlariga yetib keldi. 12 avtomobili ishlab chiqarish boshlangan va test sinovlaridan hozirda o'tyapti. 12 avtomobili 2022 yildan avtomashina yoki 23 yildan shartnomalar ochiladi. Hozirda Uzoqda Motorsda Asaka zavodida hozirda test sinovlaridan o'tyapti. Narxiga kelsak, 12 avtomobili birinchi, ikkinchi pozitsiyalari ishlab chiqarilsa, mexanika va avtomat korobkalarni narxlari 12 ming dollar avtomat korobkasi, mexanikasi esa 8 ming dollardan belgilangan edi. Uzoqda Motors test sinovlar, ya'ni variant hisobida Braziliyadan va Yaponiya Xitoydan olib kelingan variantida shunday narx belgilangan. Endi Uzoqda Motorsdan ishlab chiqarilsa, ushbu avtomashina shartnoma ochilsa, to'liq ma'lumot va narxlari e'lon qilinadi. Uzoqda Motors Telegram sahifasida va bizni videolarni kuzatib borsangiz, shartnomalar bo'yicha va avtokreditga chiqarib shu avtomashina barcha ma'lumotlarni berib o'tamiz do'stlar. Biz kanalda kuzatishda davom etinglar va ma'lumotlar qo'shib o'tamiz, kunlik ma'lumotlarni.